Assalomu alaykum hammaga. Pazanda o'z kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun juda ham mazali, foydali, vitaminlarga boy parhezbop taomlar va salatlar tayyorlaymiz. Demak, eng avval sabzavotli omlet pishiramiz. Idishga tuxum chaqamiz. Men 8 ta tuxum soldim. Xohlagancha tuxum sosinglar bo'ladi. Biroz aralashtirib olamiz. Endi maydalangan sabzavotlar qo'shamiz. Pomidor, piyoz, rangli bolgarskiylar, kabachki qo'shdim. Tabgukara tuz va murch solamiz. Yana boshqa sabzavotlar qo'shishingiz ham mumkin. 100 ml sut solib, yaxshilab aralashtiramiz. Endi chuqurroq listimizni yog'lab olib, tuxumli aralashmani quyamiz. Listimning razmeri 18×18 cm. Duxovkada 20-30 minut 180 gradusda pishirib olamiz. Omletimiz pishdi. Juda mazali, ichlari suvli bo'lib, yumshoq bo'lib pishadi. Men buni duxovkada pishirdim. Yog'langan tovaga qo'yib, past olovda dimlab pishirsanglar ham bo'ladi. Nonushta uchun juda mazali omletlar tayyor. Endi esa salat tayyorlaymiz. Karam salati mazali va oson tarzda tayyorlaymiz. Karamni yuvib, kattaroq qilib to'g'rab olamiz. Xohlagan shaklda to'g'rasanglar bo'ladi aslida. Sabzini qirg'ichni katta tishidan chiqaramiz. Ukrop to'g'rab qo'shamiz. 2-3 tish sarimsoq maydalab qo'shamiz. Xohlagancha miqdorda qo'shsanglar bo'ladi. Endi bir osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz va tabga ko'ra murch solamiz. Uzum sirkasi soldim, boshqa sirkalardan foydalansanglar ham bo'ladi. Yarim osh qoshiq sirka, 2 osh qoshiq zaytun yog'i qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib, dasturxonga tortamiz. Ko'rib turganingizdek, oddiy tayyorlanadi, mazali, foydali, vitaminlarga boy salat bo'ladi. O'zini yesanglar ham, ovqatlar bilan birgalikda iste'mol qilsanglar ham juda mazali salatlar tayyor. Endi esa tovuq go'shtini pishiramiz. Go'shtimiz juda ham yumshoq, mazali, ichlari suvli bo'lib pishadi. Duxovkada pishiramiz tovuq go'shtini. Endi eng avval tovuq go'shtining ko'krak qismini olib, yog'li joylarini olib tashlab, yaxshilab salfetkada quritib olamiz. Endi ziravorlar sepamiz. Tuz, murch, quritilgan ko'katlar, sarimsoq kukuni soldim. Paprika ham solamiz. Paprika albatta solinglar. 1 choy qoshiq zaytun yog'idan quyib, hamma joyiga birdek qilib surtib chiqamiz. Orqasiga ham xuddi shu ziravorlardan qo'shsanglar bo'ladi. Men orqasiga aralash ziravorlar sepdim. Buni ham birdek qilib surtib olamiz. Endi idishimizni biroz yog'lab olamiz. Men shisha idishda pishirdim. Oddiy listda pishirsanglar ham bo'ladi. Duxovkada 220 gradusda 30-40 minut pishirib olamiz. Go'shtimiz ham pishdi. Juda yumshoq va ichlari suvli bo'lib pishadi. Mana hozir ko'rsanglar bo'ladi, qanaqangi suvli bo'lib pishganini. Rosa ham mazali bo'lib chiqadi. Endi esa garnir uchun guruch pishiramiz. Guruchni o'zim doim shu uslubda tayyorlayman. Demak, guruchni yaxshilab yuvib, tozalab, iliq suvga ivitib qo'yamiz. Ungacha esa piyoz to'g'rab olishimiz mumkin. Kattaroq piyozni ko'ndalang qilib, parraylab chiqamiz. Ko'ndalang to'g'ralsa, piyoz chiroyli chiqadi mana. Endi esa qozonga 2 osh qoshiq zaytun yog'i solib, piyozni solamiz. Tuz va murch sepib, piyozni yengil qovurib olamiz. 1-2 daqiqa qovursanglar yetadi. Balantroq olovda qovuramiz. Biroz qovurilgach, idishga suzib olamiz. Va endi quruq qozonga guruch solamiz. Ozroq yog' quysanglar ham bo'ladi, lekin parhezbop varianti bo'lgani uchun yog' qusolmadim. Suvni ko'madigan darajada quyib, tuz sepamiz. Xuddi osh damlagandek suvlarini biroz tortgunicha qaynatamiz va past olovda dimlab pishirib olamiz. Guruchimiz pishdi. Endi chala qovurilgan piyozni qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Piyozni tuzini kam qilmanglar, shunda guruchga juda ham mazali ta'm beradi.
Mana endi hammasini idishlarga suzib, dasturxonga tortamiz. Ko'rib turganingizdek, hammasi juda oson tayyorlanadi. Mazali, foydali, vitaminlarga boy, parhezbop taomlar. Oson hazm bo'ladi, tayyorlab ko'ringlar. Agarda yana parhezbop retseptlar chiqarishimizni xohlasangiz, kommentariyga yozib qoldiringlar. Kelasi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.